Man bir xulosaga ko'p kechalari o'ylab, bir narsaga bir xulosalar o'zimga chiqaramanki, bu dunyodan ikkita narsaga juda katta e'tibor berish kerak, hayot mazmuni qilib shuni qo'yish kerak. Birinchidan, Xudo g'azabidan qo'rqish kerak, Xudo qahridan qo'rqish kerak, oxiratdan qo'rqish kerak. Ikkinchi masala shuki, har tomonlama agarki bizlar birlashib harakat qiladigan bo'lsak, Xudoni o'zi o'z marhamatini beradi, o'z ne'matini beradi, yo'limizni ochib beradi. Har qaysi inson O'zbekistonda shu haqida o'ylasin: Xudo bor, kerakli, aytaylik, vaqtda o'zimizni himoyalaydi, yaxshi niyatda, pok niyatda so'raganlarni. "Ey Xudo, bizlarni asra", deb ertalab har qaysi odam gapirsa, "O'zing aql o'rgat, o'zing bizaga madadkor bo'l", deb gapirsa agar, bo'ldi. Albatta, o'zini qo'lidan ko'p narsa bor, "Sandan harakat, mandan barakat", degan. Lekin shu bilan birga shu narsalarni man doim o'ylab, mana shu bugun shu fursatdan foydalanib odamlarga shu fikrlarimni yetkazmoqchiman.